Bir inson bir insonga gapirganda gapirish ohangidan uning bir maqsadini his qila biladi. G'azab bilan gapiryaptimi yoki achingandan gapiryaptimi yoki hali ham meni bir yaxshilikka ravo ko'rib umid qilib gapiryaptimi, shu narsalarni inson gapirayotgan insonning xitobidan tushunib his qilib turadi. Xuddi shu ma'noni inson Qur'onda his qilish kerak. Bir oyatlar keladi, masalan, insonni ochchasiga Alloh taolo tahdid qiladi. Va in minkum illa variduha. Qaysilaring bo'lsin, hammalaring jahannamga bir kirasizlar deydi. Inson bunda g'azabni his qiladi. Bir oyatlar bor, insonga achinish tarzida keladi. Bir oyatlar bor, insonga rahim shafqat tarzida keladi. Infitor surasida Alloh taolo insonni qiyomatga chaqirganda, qiyomatdagi hodisalardan qo'rqib ibratlanishga chaqirganda, insonga bir bosiq uslubda unga bir rahim shafqat bilan gapiradi. Mana Infitor surasida bir eng surani mag'zi bo'lgan bir oyat bor. Alloh insonga xitob qiladi. Ya ayyuhal insanu ma ghorraka bi robbikal karim deydi. Ey inson, seni karamlik robbinga nima aldab qo'yapti? Mana shu gapirish uslubini inson o'ziga berishligi kerak, savol qilib. Bu uslubni qarang, bir his qiling. Bu urushishmi, haqoratlashmi yoki bir bosiqlik bilan bir tushuntirishmi? Ya ayyuhal insan deyapti Alloh, insonga aytayapti, har birimizga. Ma ghorraka bi robbikal karim, seni karamlik robbingda nima aldab qo'yapti? Nechi marta qiyomat haqida gapiryapti Alloh taolo, lekin inson o'zgarmayapti. Nima seni aldayapti degan bir bosiqlik uslubida tushuntiryapti. Inson bir yosh bolaga shunaqangi urushadi, so'kadi, haqoratlaydi, hech foyda bermagandan so'ng oldiga o'tkazib bir oqilona tushuntirishga harakat qiladi. Qo'rqitibmas, uni haqoratlabmas, so'kibmas, bir bosiqlik bilan oqilona tushuntirgisi keladi. Ya'ni nima bo'lyapti senga o'zi degisi keladi. Senga o'zi nima bo'lyapti? Nimaga ya'ni o'zgarmayapsan? Qiyomat haqidagi xabarlarni eshityapmiz mana, nimaga o'zgarmayapmiz? Alloh insonga mana shu uslubda tushuntiryapti. Bosiqlik bilan insonga qarab xitob qiladiki, "Ma ghorraka bi robbikal karim" deydi.